Aziz muxlislarimiz, kuningiz mazmunli, xayrli taassurotlarga boy bo'lsin deymiz. Biz ham mana shu maqsadda navbatdagi mehmonimizni studiyamizga chorlaymiz. Marhamat, qarshi oling. Studiyamizda o'zbek estradasining yorqin yulduzlaridan biri Yodgor Mirzajonov. Qarshi olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush ko'rdik. Yaxshi keldingizmi? Kayfiyatlar a'lomi? Rahmat. Juda ham albatta chaqirganingizdan keyin kayfiyat yana ham bir ko'taringi kayfiyat bo'ldi. Tashrifingizdan keyin bizda ham shunday bo'ldi. Lekin uyquni delega tepdingiz demadingizmi? Yo, yo, yo. Albatta bu ijodiy ishlar uchun biz har doim mas'ul bo'lib voz kechamiz. Albatta, albatta. Nechta turasiz? Odatda nechta turasiz? Bazen vahli turaman. Bazen vahlisi nechta masalan 11larmi vahli? Yo, bazen bir 8 7 shunaqa paytlarda ham turaman. Yaxshi. Bazen uxlaydigan bo'lsam endi masalan ana safar rekordni ayting. 12 1 3 nechta? Shu bir 12 lar bo'lishi mumkin. Undan uyog'i o'tmaydi. Yo, yo, undan uyog'i uyqu qochadi. Qolgan rekordlarni yangilamabsiz, joyiga kelsa. Endi ijod aqlida tartib birozgina shu ko'rinishda bo'ladi, chunki birda unday, birda bunday yashaymiz. Bugun pochta qutisi ixtiro qilingan kun, Yodgor aka. Biz bilamizki, o'z davrida siz muxlislardan juda ham ko'plab maktublarni qabul qilgansiz. Aynan ushbu kunga aloqador insonsiz desak mubolag'a bo'lmaydi. Hatto bir necha metr ha, o'z davrida yana 3 gaz, bo'yi 70 gaz. Albatta, o'sha paytlarda juda ham bir avjiga chiqqan edi xat yozishlar. Masalan, o'sha ya'ni o'sha gazetaga ko'proq muxlislarimiz xat yozishardi. Bizga berib qo'yish uchun hali o'tta muxbirlar telefon qilishib, sizga xat keldi, maktub keldi, olib keting. Bittasi kim aytardidir 100 metrli xat kelibdi sizga, shuni olib keting. Yana kimdir aytardi 300 metrli. O'shunday qilib misol olib chiqsak, biz kelib mana shu muxlisimizga katta rahmat, 200 metrli yoki 300 metrli xat yozdi desak, yana kimdir muxlisi 500 metrli yozadi. Undan ham o'tish uchun. Kim yana kimdir keyin bir marta bitta muxlisimiz 1 kilometrli xat endi siz qopdi. O'sha xatlar qayerda, shundan gapiring. U xatlarni olib qo'yganman, to'g'risini aytsam, albatta ularni saqlab qo'yganman. Uyingizda joy bormidi? Uyimda joy bordi. Shu shuni joylaganman, endi hozir remont ketayotganligi sababli uni joylaganmizda orqalarga mebellar qo'yganmiz. Shu uchun uni olib chiqish juda ham bir noqulay bo'ldi. Xudo xolasa remont tugagandan keyin bir albatta olib kelasizlarga, albatta. Bir olib kelib yo bir video tasma qilib olib kelaman. Lekin biz o'sha tariflarni sal kamaytirib qo'yibmiz. 15 metrlik xat deb juda ham kam miqdorni aytibmiz. Qarang, 1 kilometrlik xat tasavvur. Uni qabul qilib olganingizda qanaqa hayajon bo'lgan? Juda ham bir xursand bo'lganman, to'g'risini aytsam. O'qiy olganmisiz? Buni hammasini o'qish juda ham qiyin, to'g'risini aytsam. Endi bilasizmi, xatni qiziqqanman da endi ko'proq buni ko'proq nima? Mazmuni nima? Mazmuni nima? O'tdi misol uchun men haqimdagi o'sha ijod, ijodiy ijodim, shu qachon tug'ilganman, qaysi maktabda tahsil olganman? Arxiv ekanda. Ha, ha, institutda nechinchi yil o'qiganman va qaysi spektaklda nimani ijro etganman, umuman qo'shiq, qaysi qo'shiqlarni kuylaganman, ularni so'zlari, katta-katta plakatlarim. Yo, boshqa joylarda bir muxlislar bilan qattada tushgan rasmlar, ya'ni umuman olganda hammasini kleylab, bularni hammasini bir-biriga yopishtirib, shunday buni hayajoni boshqacha bo'lsa kerak. Sizga yozilgan xatlar haqida gaplashdik-ku, o'zingiz yozgan xatlarga ham to'xtalaylik endi. Izhorlar bo'lgandir-a? Maktab yillari, talabalik yillari. Kimlarga xat yozgansiz? Kimlardan berib yuborgansiz? Yo, lekin xat yozmaganman hech. Hech ham. Yo'q. Hamisha suyukli bo'lgan ekansiz-da unda. Sizga yozishgan hamma. Yo'q, gaplashganman. To'g'ridan-to'g'ri borib turib, masalan, o'sha gapim bo'lsa, yo'q bo'lmasa telefon orqali.
Siz demek o'sha davrda ham bugungi kunda yashagan ekansiz-da. Yo'q, xat yo xat nima qilib yozaman ekan, nima deyman ekan, bu xatimni qanday qabul qilar ekan degan fikr bo'lardi-da. Bitta ham xatni yo'qotmaganman. Bittasini. Keyin ham ko'rganmilar o'sha xatlarni? Yo'q, men uni hech kimga ko'rsatmayman-da. Aha, shaxsiy arxivda. Yo, buni o'zim kelajakda biron-biron muzey otsa. Qana qadar ofis qilaman-da, shu ofisimga shular hammasini, masalan, uchun shkaflarga hammasini chiroyli qilib qo'yasiz-ku. Ha. Chunki o'tdi butun o'sha o'zimdagi yo'q narsalar shu muxlislarimiz orqali menga taqdim etilganda, men o'zimda yo'q unaqa narsalar. Masalan, o'zimda o'shani arxivi yo'q, lekin o'sha muxlislar bergan narsalar. Bu ham o'sha ularning muhabbatidan darak-da. Albatta. Alohida bir e'tiboridan darak. Mana hozir xatlar orqali bir necha yil ortga qaytdik. Endi kliplaringizdagi o'sha yillarni eslaydigan bo'lsak, kuni kecha esingdami klipingizni ko'rdim. Anchagina yosh bo'lgansiz. Bizga balki birdaniga unchalik sezilmasligi mumkin, lekin birdan esingizdamiga qaytsangiz seziladi. O'zingiz ko'ra olasizmi o'sha yillardagi ijro etilgan rollar, kliplar? Men o'zim ko'raman. Qanaqa hislar bo'ladi? Vah, deymanda endi ba'zan mana sizda. O'sha damlar, o'zi uchar gilamlar. Endi to'g'ri, u paytlarda odam eslab turib, qandaydir bir haligi bir shirin xotiralar, shirin xotiralarga haligi cho'lg'anasiz. Ayniqsa u yillardagi Yodgor Mirzajonovning shuhrati uncha-muncha san'atkorga orzu edi-da. Chunki o'sha suyukli bo'lish boshqa deyishadi-yu. To'g'ri. Esingdami eshitilgan paytda hamma Yodgor Mirzajonov. Yodgor Mirzajonov bo'ladi. Ular qatorida biz ham bor edik, albatta. Endi haligi nima desa bo'ladi, baribir haligi inson yoshligidagi haligi ixtiroslar boshqacha bo'lar ekan-da, va o'zim ham o'sha kliplarni ko'rib qolgan edim. Hali ham yoshsiz. Endi baribir ham haligi u paytda endi boshqacha edi-da, endi nimalar o'zgardi o'sha paytda? Va o'zim ko'rsam, dedim bir oz g'imbala bo'lganman-da. Bir klipingiz haqida ma'lumot oldik. Klip suratga oldirdingiz, klip sizga yoqmadi va undan voz kechdingiz. Bu nimadan darak? Professionallar bilan ishlamayapsizmi? Nimasi yoqmadi o'zi? Muammo nima deydi? Yo, bilasizmi? Ba'zan shunday sharoit bo'lib qolar ekanki, haligi tasavvurishdagi narsa chiqmasa, men misol uchun qo'shiqni eshitganingizdan keyin, uni misol uchun rejissor bilan ham nafas bo'lib uni fikrlaganingizdan keyin, u sizni tasavvuringizda qanaqadir kadrlar paydo bo'ladi, to'g'rimi? Shu qo'shiqda demak, mana bitta mana qablar, hamma narsani siz ko'z oldingizga keltirib, uni qanday bo'lishini tasvirlab, tasvirlab bo'lasiz. Lekin ertaga bitgandan keyin u siz o'ylagan darajada bo'lmasa, yo'qmasam siz o'ylagan kadrlar bo'lmasa, yo o'sha narsalar chiqarib berilmasa, yo'qmasam o'sha ranglar berilmagan bo'lsa, chiroqlar o'shunaqa qilib chiroyli qo'yilmagan bo'lsa, endi bilmayman, hamma narsasi o'sha bir qandaydir yoqmadi-da shu narsani to'xtatishga majbur bo'ldim. Bu qaysi qo'shiq edi? Bunaqa narsalar ko'p bo'ldi. Yaqinda mana pari-pari degan qo'shig'imiz shunaqa bo'ldi. Lekin qo'shiq zo'r chiqqan. Qo'shiq yaxshi, lekin nimani klipini boshqatdan olishga yana majbur bo'ldim. Bunaqa narsalar bizning hayotimizda ko'p bo'ldi. Va bu narsalar ko'p bo'layotganligini mana o'zingiz ham ta'kidlayapsiz. Hatto yangi albom ustida ishlanayotgan ekan, bir necha qo'shiqlar ham sizga ma'qul kelmayapti. Kelmadi, to'g'ri. Nega bunday xatoliklar yuz beryapti? Balki injiqlashib borayotgandirsiz. Bilmayman. Yo, bu injiqlashimmi? Yo, bilmayman. Men shu narsani men o'zim ham tushuna olmayapman. O'zimda nima kechayotganini, men o'zim nima xohlayotganimni o'zim ba'zan tushunmayman. Balki planka ko'tarilgandir. Bilmayman, to'g'risi. Endi planka ko'tarilgan deydigan bo'lsak, hozir atrofda masalan eshituvchilar boshqa narsalarda talab qilyapti-da qo'shiqlar. Endi biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Albatta ularni ham inobatga olishimiz kerak-da. Biz o'zimizni xohlaganimizdek qilib bu yerda ijod qilaveradigan humusga unga e'tibor bo'lmasa bo'lmaydi-ku. Endi men albom qildimda u yerda ham bir 10 tacha qo'shiq yozdik, lekin o'shandan bir 6 tasini to'g'risi boyiga aytganimdek o'chirib tashladim. Qolganlari qoldi. Qolganmi 4 tasi qoldi. Demak o'sha saragi sarakka, puchagi puchakka bo'ldi. Endi bizni bilasiz, operatorlarimiz juda usta, o'z ishlarini juda ham yaxshi ko'rishadi. Uning uchun siz omon-omon sahnasiga chiqishingiz kerak, bitta qo'shiq aytib berasiz. Qarab sizga klip tayyorda. Yo'q, yaxshisi ikkita bo'lsin, juft bo'lsin Rustam. Mayli. Omon-omon sahnasida iste'dodli ijodkor Yodgor Mirzajonov qarshi olamiz.